Berib qo'yasizlar, moshin пропанды. Xo'p, aka, qayerdan keldingiz? Akani olib videoga. Toshkentdan keldim. Toshkent, yaqinroq o'tdi. Xo'p, yurish qanday bo'ldi? Yurishi benzindan ko'ra ancha yaxshi. Benzindan ko'ra surib yuryapti. Benzindan ko'ra ancha yaxshi. Xudo xohlasa, kelish tavsiya berasizmi? Hammaga tavsiya beraman. Установка lar, запчасть lar, obunachilar ko'pchilikka qiziqda, har bir jihoz ushlab ko'rsatildim qo'lingizga. Hammasi tushuntirib berildi. Qaysi biri original, qaysi biri shu kopiya, qaysi biri shunaqa. Hammasi haqida to'liq ma'lumot oldingiz. Hammasi to'liq oldim. Eng yaxshisini o'yladim. Bo'ldi. Akalar, ahamiyat berasizlar. Har bir jihozda aytamiz. Kamera yaqinroq olib kelinglar. Masalan, bu Toyota avtomobilimizga hozir taklif berdik 0.3 скоростной форсунка lar bilan metan установка. Ha, bu tomondagi Cobalt avtomobilimizga esa propan установка qilib berdik. Bunisi MC, bunisi ham MC. Agarda sizga ham xuddi shunaqa sifatli, ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu videoni maksimum propanni sifatlisini qayerda qo'ysam bo'ladi deydiganlarga yuborib qo'ying. Sirdaryo Metangaz ishonchli, sifatli xizmat, 24 ga 7 xizmat ko'rsatamiz. Pastda raqam qoldiramiz, lokatsiya va ma'lumot uchun aka obuna bo'lib turavering. Hali eksklyuziv sizni qiziqtirgan savollarga yechimlar hali oldinda. 12 avtomobilga ideal holatda, даже benzindan zo'r yuradigan xizmat. Kelgan bergan pulingizga rozi bo'ling, aka. Xizmatdamiz. Bizda hammasi реальный likda video olinadi. Hech qaysi montaj yo bir tayyorlash bo'lmaydi. Real holatda video olyapmiz. Sizlarga ham real holatda ishlarni sifatli qilib bitkazib beramiz. Pastda raqam qoldiramiz.